Assalomu alaykum, aziz ota-onalar, aziz yoshlar. Mana psixologiya bo'yicha juda ham ko'p treninglarimda aytib o'tib ketaman. Aynan ong osti bilan ishlash bo'yicha menga ustozlik qilgan ustozimiz bor edi, Muslim Xoldarov. Mana ularni bugun ofislariga tashrif buyurdim mehmon sifatida va maslahat olish maqsadida. Ya'ni yaqinda bir maktabimizda bir holat bo'ldi. Ya'ni xususiy maktabimizda ayrim maktab o'quvchilarimiz bizgacha sigaret chekishga o'rganib qolishgan ekan. Va qarabsizki, bu yoshlarni sigaret chekishiga moyilligi qayerdan kelib chiqqan degan savolga hozir Muslim akamdan maslahat olgani keldik. Muslim aka, shu bizning ota-onalarimizga, bizni kuzatib turgan barcha respublikamizdagi ota-onalar farzandlari mana shunaqangi har xil illatlarga qo'shilib ketib qolyapti. Sabab nima deb o'ylaysiz? Bu aynan psixologiyaga bog'liqmi yoki ota-ona bilan farzand o'rtasidagi yoki oiladagi muhitga bu qanchalik bog'liq? Avvalo xush kelibsiz. Sizni anchadan beri bilamiz, anchadan beri taniymiz, faoliyatingizdan xabarimiz bor. Ustozni bizni juda oshirib yubordingiz. Biz o'zi hali o'zimiz yaxshi shogird emasmiz. Ustozlik qilishga bizga ancha bor. Qo'limizdan kelgancha bilgan narsalarimizni yetkazamiz. Bundan kim qanchalik foydalana olishi hammaning o'ziga bog'liq. Chunki misol uchun bir keng, katta bir xazina bo'lsa, shu xazinadan kim qancha ololsa, u o'zini yutadi. O'zi gapingiz bo'ldi. Nima uchun ustoz? Qarang. Masalan, qachondir sizni kursingizda yuzma-yuz siz bilan o'tirib nimadirlar o'rgandim. Lekin oxirgi paytlar to'g'risi o'zimni ham vaqtim bo'lmayapti oldingizga kelishga, lekin sizni audio kurslaringiz bor. YouTube'da chiqishlaringiz bor. Har bir chiqishingizda siz nimanidir o'rgatib ketyapsiz-da. Bu nima deydi? Virtualni ustoz shogirdlik emasmikan? To'g'rimi? Endi buni bilmayman. Siz mana shundan foyda olayotgan ekansiz, bahramand bo'layotgan ekansiz, biz mana shundan xursandmiz. Chunki har qanday oshpaz uni taomini mazza qilib yegan odamdan xursand bo'ladi. Har qanday o'qituvchisiz, mana o'zingiz ham ustozsiz, yuzlab, balki minglab insonlarga o'sha sizni bergan narsangizdan chiroyli foydalana olgan o'quvchilaringizdan boshingiz osmonga yetadi. Bir ko'p toshlarning ichida turgan bir brilliantdek ko'rinadi. Siz ham o'shandagi bir brilliantlar qatoridagi bir brilliantsiz. Aytgan savolingizga keladigan bo'lsak, mana diqqat bilan e'tibor bering. Inson qachon o'zini mana shunday narsalarga uradi? Ya'ni illatlarga. Sigaret chekish, ayniqsa o'yinlari, ayniqsa yoshlik paytida. Xo'p. Eslab ko'ring, sigaretni qayerda chekilganini ko'rasiz. Qayerda? Xo'p, ota-onasi agar sigaret cheksa? Chekmasa ham. Kinolarda. Yashang. Mahallada. Asosan kinolarda. Kinolarda. Kinolarda chekayotgan odamlar o'zini qanday tutadi? Qaysidir holatda siqilsa, sigaretdan qandaydir bir yechim topganday bo'ladi. Yana ikkinchisi, bor misol uchun bir kinolarda o'zini nima deydi, sigaret cheksa xuddiki erkaklik og'ri ko'tarilganday his qilishadi. Yashang. Uchinchisi. Uchinchisi, oilada qanaqadir otaga yoki onaga nisbatan nafrat paydo bo'lib qolsa, xuddiki nimadirdan borib shuni qasosini olgisi keladi. Yashang. E'tibor beraylik, bu uchala aytgan narsangiz ham juda muhim, lekin bu uchalasining ichida eng muhimi bor. Bu o'sha odam sigaret chekkanida o'zini boshqacha his qilishini ta'sirotdi. Demak, bundan tushunishimiz mumkinki, agar bir o'smirda, agar bir yosh yigitda, hatto yosh qizda mana shu narsaga xohish paydo bo'ldimi yoki mana shu narsa ko'rindimi, uni hayotida nima yetmayapti? Xotirjamlik. O'sha chekkani demak, u o'zini hammadan qanday his qilyapti? Atrofdagilardan. Atrof. Yashang. U shu orqali nima qilmoqchi o'zini?
ko'tarmoqchi. Ko'tarmoqchida. Ya'ni o'zini rus tilida aytganda особый his qilmoqchi. Ha? Chakadi, tortib turib, tutun chiqarib, yana bu yerdan tutun chiqarib qo'yadi. Insonga shu narsa uni bir o'zgacha ekanligini, uni imkoniyati borligini, uni o'ziga bo'lgan bahosini oshirishiga yolg'on takam illyuziya shunday illyuziya yasalishiga paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. E'tibor beraylik. Sigaret chekish qanday holatlarda bo'ladi? Qanday holatdagi yoshlarda bo'ladi? Eng birinchi navbatda e'tibor yetishmagan. Ota-ona tomonidan e'tibor yetishmagan. Albatta. Ota-ona tomonidan e'tibor yetishmagan va qancha bola kamsitilinsa, oilada kamsitilinsa, unga e'tibor kamaysa, uni qiziqishlari so'ralmasa, gaplashilmasa, unga nima kerak, nima kerak emas, ota-ona bu bilan ishi bo'lmaydigan bo'lsa, bola o'zini boshqa tomondan ko'rsatib, e'tiborni boshqa tomondan qidiradi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, sigaret chekkanini ko'rib qoldi. Ota-ona janjallashdi. Bola bilan janjallashdi. Bola shu orqali ham ota-onani e'tiborini tortdi. Tushunyapsizmi? Bu ikkinchi holat. Endi yana bitta boshqa tomoni bor. Bola, men ota-onamga kerak emasman. Men ota-onam men bilan qiziqmaydi. Ular men bilan ishi yo'q degan tushunchadan ko'ra adam ko'rib qolsa, onam ko'rib qolsa urushadi degan tushuncha yoqimliroq. Qanday qilib? Ota-onadan yashirib chekadi-ku. Mana tasavvur qiling. Sizga kimdir aytaylik, siz biror joyda ishlaysiz. Rahbaringiz bor. Misol uchun aytaylik, siz rahbarsiz, buni tushunish biroz qiyinroq, lekin urinib ko'ring, oldin ishlagansiz, o'qigansiz. Siz rahbaringiz bor. Rahbaringiz sizga ochiqdan-ochiq bildiryapti, siz unga kerak emassiz. Ochiqdan-ochiq. Siz o'zingizni qanaqa his qilasiz? Keraksiz odamday. Demak, bu kompaniyada yoki shu joyda keraksiz odamday his qilaman. Bu yoqimlimi, yoqimsizmi? Yoqimsiz. Xo'p, endi buni 10 balli shkalada o'zingiz uchun belgilab oling. Necha balligini? Xo'p. Endi shunday bir holat borki, rahbar ko'rib qolsa meni urishadi. Qaysi birini tanlaysiz? Keraksiz bo'lishdimi, rahbar ko'rib qolsa urishadimi? Ko'rib qolsa urishadi. Da. Chunki siz nima uchun urishadi? E'tibor beradi. E'tibor beradi. Tushundingizmi? Demak, xuddi shu holat ota-ona va farzand o'rtasida ham albatta. Demak, ota-onani farzandga qanchalik e'tibori kamayib ketganligi farzand uji negativ yo'l orqali bo'lsa ham e'tiborni tortishga urinyapti. Tortishga urinyapti. Undan tashqari shu o'zini miyasida ota-onamga kerak emasman degan narsani yopish uchun ota-onam meni ko'rsa urushadi degan narsani qilishni boshlaydi. Shunaqa ishlarni qiladi. Kompyuterxonaga ketib qoladi, ko'chaga chiqib ketib qoladi, o'g'irlik qilishni boshlaydi, chakishni boshlaydi, o'rtoqlar bilan ichishni boshlaydi, karta o'ynashni boshlaydi, nos chekishni boshlaydi, har xil qizlarga yurishni boshlaydi. Ya'ni men kerak emasman degan tushunchadan ko'ra adam meni urishadi degan tushuncha yoqimlida. Ada e'tibor berishni boshlaydi. Ha. U ada e'tibor berganida bola chakmas edi, bu ishni qilmas edi. Bola bunday qilsa ham e'tibor bermaydi ota-ona. Lekin bola kallasida shuni o'ylab o'tiradi. Men kerak emasman deb o'ylamaydi-da. Endi men ko'rib qolsa urishadi. Shuning uchun nima qilishim kerak men buni? Yashirishim kerak. Uni miyasi nima bilan ovora bo'ladi? Yashirish bilan ovora bo'ladi. Kerak emasman degan tushunchani o'rniga berkitilish qilgan ishini berkitish. Chunki men odamman. Ichkarida shunaqa narsa borki, chunki odam meni ko'rib qolsa urishadi. Chunki meni yaxshi ko'radi. Har qanday ota-ona ham baribir farzandi urushsa ham qalban o'zini farzand. Tushuntira oldimmi? Ya'ni bilasiz, bugun vebinarimiz bor.
Kechqurun soat 20:00 da. Shu webinarda bu haqda yana biroz ma'lumot berib o'tamiz. Hozir o'zi ancha narsani gapirib qo'ydim-ku. E'tibor beradigan bo'lsak, buni yechimi bor. Demak, ushbu webinaringizga ota-onalar ham bemalol kirib, albatta, bunaqangi muammolarga yechim topish mumkin. Albatta. Lekin sizda ota-onalarga, ota-ona bilan farzand o'rtasidagi har xil kurslaringiz ham bor edi. Bor. U kurslaringiz haqida nima deya olasiz? Men o'zimning maktabimning ota-onalariga ushbu kurslarni tavsiya qila olamanmi? Tavsiya qila olasiz. Nafaqat tavsiya qila olasiz. Aksiyada. Xo'p, mayli, Begzod akani biz juda yaxshi bilamiz. Birgalik hamkorlikda ozgina ishlaganmiz ham. Ko'p narsalarni bizdan olgan, ya'ni ilmni qadriga yetadigan inson. Shu sababdan sizni mana sizni reklamalaringiz orqali, sizni botingiz orqali yoki siz kanalingizga tashlab qo'yasizda ma'lumot. O'sha orqali o'tgan insonlarga webinarda qatnashib, barakotli juma aksiyasida ishtirok etadigan bo'lsa, biz mezon kursini sovg'a qilamiz. Narxi 800 ming so'mlik bo'lgan kursingiz sizning nomingizdan kelgan uchun bepul hadya qilamiz. Bu bepul. So'z beramiz. Ayiz ota-onalar. Mezon kursi bepul. Mezon kursi nima haqida e'tibor beraylik. Mezon so'zining ma'nosi tarozi. Ya'ni tarozi. Aytaylik, erkak kishi onasi bilan ayolini o'rtasida qanday tarozini ushlash kerak? Ishxona bilan oila o'rtasidagi tarozini qanday ushlash kerak? Do'stlari bilan ayoli o'rtasidagi tarozini qanday ushlash kerak? Farzandga bo'lgan munosabat bilan ishga bo'lgan e'tiborni qanday ushlash kerak? Hobbiga, qiziqishga, biznesga bularni hammasini o'rtasida balansda ushlab olish kerak. Bo'lmasa qiynalib ketamiz. Aynan siz so'ragan mavzu, sizga qiziqarli bo'lgan mavzu. Albatta bu haqda bugun bo'lib o'tadigan 20:00 da bo'lib o'tadigan webinarimizda batafsil gaplashib o'tamiz. Undan tashqari bugungi webinarimizda inson atrofida muvaffaqiyatli insonlar ko'payishi uchun nima qilishi kerak degan savolga ajoyib javob beriladi. Undan tashqari ertaga bo'lib o'tadigan xabaringiz bor, 20 taga yaqin kursimiz bor. Bola tarbiyasidan tortib 9 oylik bolaga beriladigan e'tibor, ertak terapiya, bola tarbiyasidan tortib to ruhiy tarbiyagacha. Orasida sehr jodoni qanaqa yo'q qilish ham bor. Shunaqa kurslarimiz ham bor. Bular ko'rib o'qimaganmisiz? Yo'q. Hali yetib bormaganmisiz? Lekin bilaman, mana farzandim tug'ilishidan oldin ayolimni aynan sizning kurslaringizda qatnashtirganmiz. Chunki o'zingiz ham aytdingiz, farzand uji ona qornidaligida boshlansa, albatta, natija bo'ladi. Alhamdulillah, hozir natijani ko'ryapman. Ajoyib. Qizimiz xudoga shukr, fikrlash boshqacha. Esingizda bo'lsa, hali tug'ilgan paytida ham kursingizda qo'lida olib o'tirardi. Shunaqa. Hatto yig'lamas edi. Jim o'tirib eshitardi. Qarang, bola ham psixologiyani tushunar ekan. Shunaqa. Xuddi o'shanday, buni har bitta ota-ona, har bir inson o'zini tarbiyasi uchun eng avvalo o'zi tarbiya topishi kerak. Alloh taolo Qur'oni Karim Rad surasi 11 oyatda aytadi. Qavm to o'zlarini o'zgartirmagunlaricha Alloh taolo ularni holatini o'zgartirmaydi. Ya'ni biz atrofimizda munosabat, sog'liq, farzand bilan farzand tarbiyasi, pul, yashash joyimiz, ishlash joyimiz, mashinamiz, uyimiz, do'stlarimiz haqida nima gapirgan taqdirimizda ham aslida u bizning ichimizda-da. O'zimizning ichimizdagini hal qilsakgina u buyoqda hal bo'ladi. Alloh taolo buni Qur'oni Karimda aytib qo'ygan. Bizning asosiy kurslarimizning maqsadi mana shu, o'zingiz bilasiz bu narsani. Ya'ni ichkarini qanday to'g'irlash kerak. Misol keltirib beraman. Siz eshitgansiz, bilasiz, lekin biz tomosha qilayotganlarga tasavvur qiling, ertalab turdingiz, soqol o'sgan. Oynaga qaradingizda. Ko'pikni oldingiz, qo'lingizga chiqardingizda oynaga shu soqolingizga mo'ljallab surkayapsiz. Chiroyli qilib surkadingiz. Britvani oldingizda oynada ko'pikni olyapsiz. Lekin o'zgaradimi? Yo'q, o'zgarmaydi. O'zgarmaydi.
U ko'paydi, oynagamiz, u yuzimizga. Xuddi shunday. Bu dunyo bizni aks etadigan bir oyna. Dunyoda kimnidir o'zgartiraman deyishingizdan foyda yo'q. E'tibor bering, mana o'zingiz to'g'ri kelgansiz. Sizni maktabingizda o'qiyotgan bolalarni tarbiyasida muammo bo'lsa, albatta bu ota-onasini aksi. Albatta, o'sha holat bo'lganda ham aynan ota-onalarga telefon qilib ichki holatini so'radim, oilaviy holatini so'radim. Ajoyib. Demak, bu oilaviy holatdagi muammo bor ekanki, farzandda namoyon bo'ldi. Shunday. Endi biz oilaviy holatimizni, o'zimizni ichimizdagi holatni, egoimizni, nafsimizni tarbiya qilmasdan, bolamizni tarbiya qilishimizdan foyda bormi? Yo'q. Buni foydasi yo'q. Bu xuddi o'sha oynaga ko'pik surtib, oynada soqolimizni olishga o'xshaydi. Qachonki biz o'zimiznikini oladigan bo'lsak, oyna haqida o'ylashimizga ham hojat yo'q. Tushunyapsizmi? Ya'ni biz o'zimizni ichimizdagini hal qiladigan bo'lsak, falonchi bunday dedi deb o'ylashimizga na vaqt qoladi, na xohish qoladi. Kurslarimizda o'qiganlar bu narsani biladi. Agar deyarli hammasida o'qigan odamlar, hatto uydagilar ham, mana siz bilan ham oilaviy yaqin bo'lib ketganmiz. Ko'p bunaqa juda ko'p oilaviy, hatto er-xotin farzandlari, ota-onasi, bobo-buvilarigacha juda yaqinmiz, juda ko'pchilikni. Ba'zan aloqaga chiqishadi. Shu o'g'lim kam gapiryapti-da. O'g'lim gapirmay qo'ydi. Ba'zan juda shaldir-shuldir gapirar edi, gapirmay qo'ydi-da. Nima qildingiz o'g'limni? Biz hech narsa qilmadik. Gapirishga hojat qolmaydi. Keraksiz gaplarni gapirishga hojat qolmaydi. Qaynonalar, juda ko'p qaynonalar bor, juda ko'p qaynotalar, rahbarlar bor, xodimlar bor. Qaynonalar kelinidagi muammoni gapiradi, lekin o'sha muammoni o'zida ekanligini ko'rsatib qo'ysangiz, bir haftagacha sizga yozmaydi. Bir haftagacha sizga yozmaydi. Bir haftadan keyin yaxshimisiz? Ha, rahmat. Anoni tushunganday bo'ldim. O'sha payt tushunib bo'ling, hazm qilish qiyin bo'ladi-da. Kelinlarda xuddi shu holat. Qaynanam zulm qilyapti, erim tushunmayapti, u qilyapti, bu qilyapti. Kursda o'qing. Biz ayollar bilan hech konsultatsiya qilmaymiz, buni bilasiz. Kurslarimiz bor, o'qishlar mumkin. Aslida gap o'zidaligini tushungandan keyinchi o'ylanib qoladi odam. Menda bo'lsa, men o'zimni to'g'rilasam bo'ldi ekanda deydi, ha. Lekin eng qiyini ham mana shuda. Tushunyapsiz? Keladi, sizni biz yoshimizdagilar. Muslim, 150 ming dollar qarzim bor, ajoyib, zo'ri, tabriklayman. Lekin oyiga topadigan pulim sof foydam 100 ming dollar. Qo'y. Zo'r-ku? Qarzimdan qutula olmayapmanda. Xo'p, qarzingizdan qutulsangiz nima bo'ladi? Zo'r bo'ladi, yengil bo'laman, maza qilaman, bir ko'nglim xotirjam bo'ladi. Nega o'ylab ko'ring, qarzdan qutulsangiz nima bo'ladi? Yo, maza qilaman. Xo'p, boshqacha savol beraman, deyman. Qarzingiz yo'q paytda nima qilgansiz? Ha, unda rosa naleva naprava yurganmizda. Rosa maishat qilganmizda. Ha, demak, qarzingizdan qutulsangiz o'sha narsa bo'lishi mumkinligini o'ylaysizmi? Ha, ba'zan qo'rqib ketaman, deydi. Men bir paytlar shunaqa yurganimni o'ylab qo'rqib ketaman. Kim o'zi tushunadi? Demak, qarz mana o'sha yo'lga kirib ketishimdan to'sib turibdi ekanda. Aslida u qarzi ham bo'lishini kim xohlayapti ekan? O'zi xohlaydi. Albatta. O'sha yo'lga kirib ketmaslik. Albatta. Qarzi. Ha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis keltiriladi. Innamal amalu binniyati. Barcha amallar niyatga qarab. Lekin bu haqda ongosti sinovatlari degan kursimiz bor, bir patogi bor, bir juda katta bir oylik kursimiz bor, coaching deb nomlanadi. O'shanda niyat, maqsad, sabab, xato, rejalashtirish, odam o'zini o'zi dasturlash, o'zini tushunish juda katta ma'lumotlar berilgan. Eshitgan odamni ko'p mazasi qochib qoladi ko'p holatda. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Biz niyat qildim deb o'ylaymiz, lekin niyatimiz nimaligini tushunmaymiz.
niyatimiz nimaligini bilmaymiz. Misol keltirib bering. Bizni bitta aniq faktni tushunib olishingizni xohlardim va eshitayotganlar ham tushunsin. Bizning ishimizdan, qilgan ishimizdan nima natija bo'lgan bo'lsa, bizning niyatimiz o'sha. Turmush o'rtog'ingizga yaxshi gapirdingiz, lekin o'rtada janjal chiqdimi? Asosiy maqsad nima bo'lgan demak? Niyat nima bo'lgan? Janjal chiqdi albatta. Kelin kursda o'qidi. Klassikiy holat bu. Borib qaynisingillariga, ovsinlariga, qaynanasiga yaxshi narsani berishni niyat qildim deb darsda gapiradi. O'rtada janjal chiqadi. Demak, asl niyat nima bo'lgan? Ularga ilm berish bo'lmagan. Nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Janjal chiqadi. Asosiy maqsad nima bo'lgan? O'zini ustunligini ulardan ko'rsatib qo'yish. Yashang. Tushunyapsizmi? Rahbar xodimiga nimanidir tushuntiradi. Xodim norozi. Demak, rahbarning maqsadi xodimga nimanidir tushuntirish emas, maqsad o'zini oqlash. Niyat asl niyat o'zini oqlash. Lekin gapirayotgan paytimizda biz umuman boshqa narsani gapiramiz. Bu haqda o'sha ongoh sinoatlari kursida bor. Shunaqa narsani iloji borki, o'zingiz ham mana kurslarda o'qidingiz, bilasiz, odam bir donagina inson miyasidagi tushunchani o'zgartirish orqali 1 yil davomida 100 ming dollar topishi mumkin. Bir dona tushunchani o'zgartirish orqali. Bu haqda o'sha ongoh sinoatlari kursida aytganman. Ishlatayotganlar ham bor. Buni ishlatib ko'rganmiz. Real natijasini o'zingiz bilasiz. Nima qilayotgan ishlarimizdan o'zingiz xabaringiz bor. Real natija olganmiz. O'ylab ko'ring. Bekorga gapirmadim. Bu bir xazina. Kim qancha xohlasa, sig'ganicha, xurmachanga siqqanicha ichmaysanmi deydi. Xurmachasiga siqqanicha olish imkoniyati bor. Bu uchun nima kerak? Bitta narsa. Men olishni xohlayman ilm. Men bilaman. Men buni bilardim. Men bunaqa narsani o'qiganman. Men eshitganman. Degani sari odamda hamma narsa bloklanaveradi. Qachonki odam men buni bilmas ekanman, men o'rganishni xohlayman desa juda katta xazina ochiladi. Endi webinar hammasini gapirib qo'ymaydi bitta. Ha, aytgancha aytib bugun 20 yil 10 yilda webinar bo'ladi. O'ylaymanki, bizni ota-onalarimizga ham juda ham zo'r tavsiyalar bo'ldi. Suka. Ancha webinar ayniqsa qayerda bo'ladi? YouTube'da bo'ladimi yoki boshqa platforma? Hozir mana shu joyda adashmasam tagiga ssilka beriladi. Mana ssilka orqali o'tishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tasiz. Webinarimizda ishtirok eting, ko'ring, atrofda atrofingizda muvaffaqiyatli insonlar ko'payish uchun nima qilish kerak degan mavzuda ajoyib webinar qilamiz. Undan tashqari barakotli juma aksiyasi haqida bo'ladi. Gapirib o'tamiz. Undan tashqari siz o'zingizga savollaringizni berishingiz mumkin. Begzod aka efirda, demak, bemalol savol berish mumkin. Albatta. Uni yana bitta sizlarga bonus. Begzod akani ko'rsatib o'tgan silkalar orqali o'tib, webinarda ishtirok etib, barakotli juma aksiyasida qatnashsangiz, mezon kursini sizga hadya qilamiz. Faqat buni, bu videoni faqat o'z auditoriyangizga qo'ying, boshqa joyga qo'ymang. Shunday, o'zimni aynan o'qituvchilarimizga jo'natamiz. Albatta, bu video adashmasam keyin ham turadi. Eslatib o'tmoqchiman, bu 2021 yil 23 dekabr kuni bu video olinyapti va webinar 2021 yil 23 dekabr 20:00 da bo'lib o'tadi. Barakotli juma aksiyasi esa 2021 yil 24 dekabr kuni 00:01 dan 23:59 gacha bo'ladi. 24 dekabr tugashi bilan hozirgi bergan barcha takliflarimiz o'zini kuchini yo'qotadi. Shuning uchun agar sizga bu qiziq bo'lsa, bu videoni ko'rgan zahotingiz webinarga o'ting, ishtirok eting. U joyda ma'lumotlar, nima qilish kerakligi haqida imkon qadar to'liq ma'lumot yozamiz. Foydalanishingiz mumkin. Bu imkoniyat xazinaga bir eshik.
O'ylaymanki, sizning savollaringizga javob berdim. Endi hammasini gapirib qo'ysam, webinarda gap qolmaydi. Xo'p, qo'shimcha narsalar ham o'rgandik. Ajab. Esdan chiqib qolgan narsalar ham yangilandi. Juda minnatdorman. Shu o'rinda bitta ibora esimga tushib qoldi. Ota-onaning, demak, o'z ustida ishlashi, ota-onaning rivojlanish uchun harakati farzandda natija bo'lib ko'rinar ekan, aytsam. O'shaning uchun barcha ota-onalardan ham iltimos, ham kichkina talab. Jamiyatimizga yaxshi farzand yetishtirishni istasangiz, aynan siz birinchi o'rinda o'rganishingiz kerak ekan. Shunaqa kurslarga qatnashish kerak. Bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Oxirgi narsa, hozirgi kunda ko'pchilik bolamni qori qilaman deb urinadida. Husayn Ahmad Madani degan bir Hindistonda juda ulug' zot o'tgan. O'sha zotda bir gaplari bor. U kishidan so'rashgan, biz bolalarimizni qori qilish uchun nima qilishimiz kerak? Bilasizmi, nima deb javob bergan? Onasini qori qil degan. Ona qori bo'lsa, bola avtomatikki qori bo'lib ketadi. Ona qori bo'lsa, bola qori bo'lib ketadi. Lekin biz hozirgi kunda o'zimiz qo'pol qilib aytganda bilgan ishimizni qilib yurimizda, bolamiz qiyomatda boshimizga toj kiydiradi deb uni qori qilmoqchimiz. Bo'lmaydi. Bo'lgan taqdirda ham u Qur'onni faqat tili bilan gapiradigan amali yo'q insonga aylanadi. Natijada u savobdan ko'ra ko'proq. Demak, ayollarni o'qitishimiz kerak. Ayollar ilmli bo'lishi kerak. Erkaklar odobli bo'lishi kerak. Yaxshi, bo'lmasam webinarda albatta ko'rishguncha aziz ota-onalar barchalaringizni kutamiz webinarda. Aynan bizning nomimizdan chiqsangiz, mezon kursi bepul sizga taqdim etilar ekan. Bu juda ham zo'r. Boshqa hech kim bermaganidek bunaqa narsani. Faqat ro'yxatda o'tish esdan chiqmasin, yana hech qayerda ko'rmadik deb nima qilib qolmanglar. Adashmasam webinarga telefon, planshet, kompyuter xohlagan bir nimadan kirish mumkin. Hatto televizorlardan ham kirsangiz. Smart TV'lar hozir kuchayib ketdi. Smart TV'dan ham kirsangiz bo'ladi. Demak, imkon bo'lsa, balkim YouTube kanallaringizda ham nimasini yozib qo'yamiz. Yozib qo'yamiz. Ssilka orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Demak, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Katta rahmat ustoz. Sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat, Alloh razı bo'lsin. Sog' bo'linglar sizlar.